Qizlarjonlar, Mimi Cosmetics sizlar uchun 8-martga Charlottani набор laridan yig'ib qo'ydik. Тень larini, pomadalarini, расцветка larini tanlab olishinglar mumkin. Yoqmagan narsanglarni oldirib tashlasanglar ham bo'ladi. Pulinglarga qarab набор inglarni yig'ib beramiz. Har bitta klientimiz uchun alohida подарка lar ham solib beramiz. Birinchi bo'lib Charlottani spreyi, keyingisi bo'lsa Charlottani тоналка si, keyingisi bo'lsa ham pudra, ham румяна qilib ishlatsanglar bo'ladi. Judayam chiroyli ko'rishinglar mumkin. Сочный ranglarda. Keyingisi bo'lsa тень. Bu тень imizni faqat shu расцветка sidan bor. Keyingisi pudra, qizlarjonlar. Undan keyingisi highlighter. Shunaqa chiroyli, qizlarjonlar, highlighterimiz. Undan keyingi mahsulotimiz yana тень. Buni расцветка laridan bor, qizlarjonlar. Undan keyingisi kichkina тень imiz. Xohlaganinglarni olishinglar mumkin. Undan keyingisi бронзатор, qizlarjonlar. Undan keyingisi румяна. Judayam chiroyli, qizlarjonlar, bu ham. Keyingisi mini pomadalarimiz 3 xil rangda bo'ladi. Judayam sifatli, judayam chiroyli ranglari. Bemalol ko'rib, olib, ishlatib ko'rishinglar mumkin. Xohlagan narsanglarni oldirib tashlashinglar mumkin, qizlarjonlar. Keyingisi katta pomadamiz ham bor. Buni ham ranglari har xilidan bor, qizlarjonlar. Bemalol tanlab olishinglar mumkin. Доставка miz butun O'zbekiston bo'ylab. Oxirida sizlar uchun подарка miz.